Kutilmagan mavsumda uyquga ketgan tabiat ma'budasi. In a way it's been so fantastic just qaysidir ma'noda sokin joyda ishlash ajoyib edi. Ammo bu yer asl jimjit bo'lishi ham kerak emas. Koronavirus sabab Londondagi tabiat tarixi muzeyi 2-chi jahon urushidan beri eng uzoq muddatga yopilgan edi. Bugun u qayta eshiklarini ochmoqda. Yilning bu payti keladigan odamlarning o'rtacha 15%ini qabul qilishimiz mumkin. Mehmonlar sonini cheklab, barchaning xavfsizligini ta'minlaymiz. Yaxshi tarafi, muzeyimiz katta, ochiq va bahavo. Ba'zi xonalarda faqat bir taraflama yurish mumkin, lekin boshqa joylarni erkin kezasiz. Muzeyga kelishdan maqsad tabiatni o'rganish. Lekin bu jarayonda endi qo'lni yuvish, toza tutish va odamlar bilan o'rtada masofa saqlash kerak. Yuzni yopish ham majburiy. London muzeyi tabiat tarixiga oid ilmiy ashyolar bo'yicha dunyodagi eng boyidir. Ularning soni 80 million. Sophie ismli bu stegozavr ancha nozik. Ehtiyot bo'lish kerak. Anna juda avaylab uning changini tozalayapti. Britaniya hukumati muzey, teatr va ko'rgazmalarni qo'llab-quvvatlash uchun 2 milliard AQSh dollari hisobida mablag' ajratgan. Lekin koronavirusga oid holat tez o'zgarmoqda. Bilamiz, yana nimadir yuz berishi va yana yopilishimiz mumkin. Hozircha esa bor imkoniyatdan foydalanyapmiz. Kelgan odamlarning vaqti yaxshi o'tsin. 150 million yashar stegozavr Sofi o'z hayoti va undan keyin ham ko'p narsalarni ko'rgan. Lekin kelasi yillar ichida endi uni ko'rish uchun yetarlicha odam kelarmikin?